Galonushkaga parish bo'lgan edi. Ha, O'zi u yegib paridi uni bilan. ha. Keyin yana bir hozir pallab tashladi. A, bag'da pariga turibdimi hozir? Yo'q, man ko'p u yerda. Yo'q. Hammasi Bitta bola pariga. o'qiyapti. Ag'da ham boq, ag'da ham boqsa Просто bo'ladi. ag'dek ko'kchalarni aql qilaman deb. A, bergan kaptaring shapshak ekan. Neyse. Ya bitta uchirib ko'rib, keyin qiyganmanmi? Ha, men Doston senga akanglardan olganman. men senga xohlasang 150 mingami? Nechi pulga oldim? Men sendan 100 mingga olganman uni. 150 mingga oldim. Taqa taqa qilibdi. Отдельно uchib kelsam, o'zi tomlardan tushdi, taqa taqa qilib bunday qilib tushyapti-da. Ega dedim, buni bu o'shami, qarasam o'sha. Akmal biladi dedim, chichqonim aldab shekilli buni ajratib ikkita uchtaga qo'shib uchirib ko'raychi. Qiyiq Uchirib ko'rib, o'sha eng zo'riga qo'shgan edim. Qani mana unaqalar, galonushkalar. Qanaqa galonushka? Tomondagi galonushka, bunaqa galonushkalar ko'p edi-yu. Olib ketgan. Uch oyda juda yo'qotib yubording, faqat o'shandan qilaman. Ha, turibdi-ku. Bitta anaqa bor edi. Qiyshiq galonushka. U yo'qoldi mana. Xotini Bittaga qolgan edi. U ketdi, u shamolda ko'tarilib ketdi. Ulardan qolgan galonushka. Ibrohimda nechta qolibdi? Necha bor mana galonushka. Bu ko'kcha qayerdan kelgan kim? Qaysi? Bu olingan bu. Bu ko'kchami yo? Ko'kcha ekan-a? Yana tanishmasmi? Qaysi? Manami? Tanishmasmi? Shu ko'rikchi tanimayapman dangal. Taniysan. Endi tani. Yeb ketar. Men tepasini ko'rganim yo'q-da. Beztekin telefon qildi Rossiya. Ha, men ban aytdi, tushgan yo'q deb aytdi. Keyin kelgan u. Qiz erkak-a bu? O'shanda kelgan, Bestakam aytib bo'lgan. Bu yaxshi uchuq o'yin ha buni. O'shaning uchun umuman chiqarganim yo'q. Mana u ko'kcha qana ko'kcha. Qaysi? Mana dumi qora. Anavimi? Ha. Anavi mana parida tepada tuxum bosyapti-ku. Ya o'shanga parmi bu? U mana uni otasi ag'dagi ko'kmi? Ko'kcha erkak tomondan dedi, sariq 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 sariq. Ag'dagi. Ha. Oq ko'zga qarshi bo'lgan u. Ha. O'sha. Bitta bu, bitta bu. Nimaga Bestakamga nima bermading buni? Bunimi? Ha. O'sha anchadan keluvdi, qaytib bermadim. Ha, men so'raganimda keldi, o'zi uch ekkan o'sha deding. U anchadan keyin kelganda. Hech qancha o'tgan yo'q. Men Bek menga telefon qildi-da, Bek dedi. Короче dedi, kaptar ketdi, Akmalga tushdi. Senga telefon qilsam kelgani yo'q deding. Ha, tomga chiqdimda qaradim dedi. Ovozing ko'rinib turdi dedi. Bitta kaptar o'tdi-da, uchdi-da, ko'tarilib dedi. Qopqoningga olib tushib qo'ndi dedi. Aka kelgani yo'q dedim, to'g'risini o'g'il bola chaqirdi. Ikki kundan keyin, 3 kundan keyin telefon qildi. Bormadim uka dedi, kelgani yo'q ekan dedim. Keyin bir 10 kunmi, bir haftadan keyin keldi qaytib. Men senga umuman uchmagan. Hech qancha o'tmasdan keyin yozgansan, o'zim aytganman, o'g'loq qaytib keldi dedi. Ha. Ammo qaytib keldi. Ber desam uchayotgan o'sha xolos. Nima razni qilasizmi? O'shalik o'shalar olaman deganimda, hali Andijoning bilan borib yurardi-yu. O'shada. Yig'latib yuboryapti. Ana Qaysi? Yondirib tashlayapti. Manami? Yetaman. Anaqada bitta kaptaring bor ekan. Azda. Qaysi? Gulbodom. Laqmach. Necha pulga sotgansan unga? 350 ming. 500 ming deyapti, 350 mingga bergan. $100 bermadim uni. Boshqasiga. Uzoqroq. Bir Keyin kun baqa qildi, baqa qildi. Keyin boshqasi keldi, 1 million beraman aka. Ha. Keyin aytdimki, yo'q, undan Hasanga aytdimki, uka dedim, sizga bitta yo'l bor. Sizga beraman dedim. Mobodo sotadigan bo'lsangiz dedim. Sotadigan bo'lsangiz, o'zim qaytarib olaman. Atab chiqarib yubormang. O'zim olaman. 1 millionga ham berganim yo'q. Ularda ham sotilsa qaytib o'tmaydi. Haligi bir ko'rdim, ular shapshang, kapshang yo'q yuruvdim-ku. Men aytmay Marjon ko'kcha bilan uni ko'rganman. U kaptarni men ahadda ko'r borsam, aka dedi, bir kun yozdamikan bordim, obeddan yo ishqilib obedda borsam, uyida o'tiribdi ekan, 3 ta kaptar uchirib qo'ygan ekan, topchi deb aytdi. Dedi. Keyin qidirib topolmay zo'rg'a topib oldik dedi. Miltillab olib yurgan ekan. Tushdayam dedi, yana mana bunaqa chiqib ketar ekan dedi. Ko'ribdi-da, aka mana shuni menga sotasizdan, bo'pti desa, 500 ming ber dedi. Ag'bag' qilibdi-da, 350 ming berib olib keldi. 150 ming berib ketib, 150 ming bir oydan 100 mingini. 250 mingga beraman dedim, bo'pti dedim. Siz narxga yotmang, 250 ming bering dedim. O'shanda qaytarib olaman dedim, o'sha. Sotadigan bo'lsangiz, o'sha narxga olaman. Ammo 1 millionga ham berganim yo'q, to'g'risi dedim. Bo'yiga uchiraberaman. Topib olsa katta gap dedim osmondan. Qo'qonliklar ham keldi, unaqa bitta qoram bor-ku. Qora galamushka, 4 ta oyog'ida bitta kalsosi bor. Ana shu uchalasini uchirib berdik. 10 kun orqa-marqa qolgizib qorong'iga. Ertamadan sal uchrasam, qorong'i qolib ketaverdi. Bekda amakilari ham o'tirib topolmayapti. Uzr kelsa. Uni qayerdan olding?